Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun, o'rtoqlar. Kelgan narsalarni shundoq ko'rsatib qo'y, nima bor, nima yo'qligini bilib olinglar o'zinglar uchun. Tili keldi, mana hamma so'ragan zo'r Nike'lar tugadi. Oq темболее, usti, tagi qorasi. Eng chiroyli modeli o'zi shu, oq bilan qora вообще chiroyli turadi. Sifat a'lo judayam, materiali mana плитка material bo'ladi, вообще zo'r bo'ladi, hamma narsasi ideal. Mana buni materiali ham вообще zo'r, nomiga shamol bo'lsa, ichingga kiradi. Razmerlari bularni 2XL dan 6XL gacha bo'ladi. Sifatiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu ko'ylaklar ham bor, hali kelaverasizlar, xudo xohlasa. Manzilimizni bilasizlar, Abu Saxiy Center, ikkinchi etaj, B20, Fiorenti Milano. Xo'sh, bularni narxlariga kelsak, xo'sh, sayt orqali kelsanglar, 350 000 so'mdan qilib beraman. Bozor ichida o'zi 450 000 sotilyapti bular, chunki расход lar bor, o'rtoqlar, to'g'ri tushunasizlar. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan. Tirikchilikda yurgan odamlar biz ham. Salomat bo'lasizlar, o'zinglarni ehtiyot qiling. Yana bir narsalar bor, shularni ham ko'rsatib yuboraman hozir.